assalomu yani, da As alaykum hurmatli yurtdoshlar fikra tahlil dasturining navbatdagi sonida siz bilan ko'rishib turibmiz demak tarixga bag'ishlangan ko'rsatuvlarimizni davom ettiramiz biz bugun afyun urushi haqida ya'ni buyuk britaniya va xitoy o'rtasidagi afyun nomi juda yam g'alati ha giyohvand moddalar sababli boshlangan urush aynan o'shalar uchun boshlangan urush deb ataladigan afyun urushi haqida bugun siz bilan suhbat qilamiz studiyada doimiy ekspertimiz tarixchi ixtiyor isonov assalomu alaykum vaalaykum assalom bugun siz bilan afyon urushi haqida gaplashamiz deb avvaldan reja qilgan edik o'zi shundoq ham dunyo notinch mana ancha vaqtdan beri davom etayotgan o'tgan haftalardan beri davom etayotgan isroil falastin urushida kecha judayam bir mudhish jinoyat sodir bo'ldi bu g'azodagi kasalxonaga amalga oshirilgan aviazarba uning ortida mingga yaqin inson halok bo'ldi bu ijtimoiy obyekt bo'lib ham kasalxona u yerda odamlar nafaqat davo istab kelishayotgan edi umuman ya'ni bombalardan qochib o'sha yerda bir berkinish uchun ham borganlar bor ekan mana shularning bari bir kechada halok bo'ldi ixtiyor <laughs> aka ming afsus haqiqatdan ham endi bunaqangi jinoyatlar ko'p bo'lgan mana urush ikkinchi jahon urushida ham bilasiz o'sha xirosima nagasakiga tashlangan bombalar atom bombalari yoki o'sha so, germaniyani drezdin gamburgni ya'ni urush tugayotganda keraksiz joyda tashlangan aviabombalar drezdenga ularda ham o'sha minglab bolalar yonib ketgan tiriklik bolalar ayollar ha judayam bunaqa jinoyatlar endi yigirma birinchi asrda bunaqa jinoyatlar bo'lishi bu, so, aqlga to'gadi aqlga sig'maydi a haqiqatdan progressiv bir insoniyat qayoqqa qarayapti tushunib bo'lmayapti albatta mana o'zbekiston tashqi evet. ishlar <laughs> vazirligining bayonoti <laughs> e'lon qilindi g'azo sektoridagi al ahli kasalxonasiga uyushtirilgan havo hujumi oqibatida ko'plab insonlar halok bo'lgani haqidagi xabarni chuqur qayg'u bilan qabul qildik bu dahshatli zo'ravonlik harakatini keskin qoralaymiz va buni xalqaro gumanitar huquqning qo'pol buzilishi deb hisoblaymiz vafot etganlarning oila a'zolari va yaqinlariga chuqur hamdardlik bildirgan holda mojaro tomonlarini zudlik bilan harbiy harakatlarni to'xtatishga hamda o't octhishdan tiyilishga chaqiramiz dedi o'zbekiston tashqi ishlar vazirligi baxtiyor aka endi bugungi mavzuyimiz afyun urushi juda judayam g'alati urush o'zi aslida buyuk britaniya qayerdaku xitoy qayerda lekin ular o'rtasida urush chiqib turibdi bu urush bir ming sakkiz yuz qirq bir ming sakkiz yuz qirq ikkinchi yil salkam ikki yil davom etgan bu urushda nima deydi buyuk britaniyani mustamlakachilik siyosatining bir uzviy davomiy qismi sifatida qarash kerak endi bu yerda o'sha nima deydi bir qandaydir milliy yoki bir boshqa sabablar emas bu yerda asosan uh, iqtisodiy sabablar ham katta rol o'ynaydi iqtisodiy mana bu savdo sotiq nimalari buyuk britaniya o'sha xitoy singa qarshi afyun urushini ikki marta mar mar afyun urushi bo'lgan bu bugun menimcha birinchisini ko'rib o'tsak kerak chunki vaqtimiz kam <coughs> xitoy o'n to'qqizinchi asr boshlarida g'ayratxo'ja meni ham hayratga soldi dunyoni birinchi ekonomikasi bo'lgan ekan birinchi iqtisod hatto britaniyadan ham aqshdan o'n asrohda o'n to'qqizinhi asr dunyoni o'ttiz besh foiz yalpi ichki mahsulotini aynan xitoy bergan qarang qanaqa qudratli iqtisod qundiy qilib butun koloniyalarga <coughs> ega buyuk britaniya yo'q buyuk britaniya buyuk britaniya bo'lsa bir o'n besh yigirma foizga yaqin aqsh ham endi shu shu darajada lekin xitoy o'ttiz besh foiz yalpi ichki mahsulotni bergan shu darajada qudratli bo'lgan qarang iqtisodi ammo shunchalik qudratga ega bo'lishiga qaramasdan xitoy o'sha ich iç, ichidan iç, chirib borayotgan chunki feodalizm feodal munosabatlar xitoydagi nima dehqonlar savdogarlar bu xitoyning o'sha sin imperiyasining ichki siyosatidan va tashqi siyosatdan norozi edilar ular erkinroq savdo qilishni umuman erkinlikni liberal erkinliklarni xohlayotgan edilar ammo xitoy bunga umuman yo'l qo'ymayotgan edi <coughs> buyuk britaniya va xitoyning savdo balansi qarang xitoy eksporti jahon bozorida nima nima uchun xitoy bunchalik katta pulga katta iqtisodga ega edi bilasiz xitoy o'sha o'zini choyi bilan o'zining shisha o'zining shoyisi bilan xitoy doimo oldinda bo'lgan g'ayrat g'ayratxo'ja o'rta asrlarda ham xitoy oldinda bo'lgan hatto qadimgi dunyoda ham buyuk ipak bekorga emas bu hozir xitoy endi zo'r bo'lib qolgan yo'q xitoy doimo oldingi o'sha qatorlarda bo'lgan iqtisodda chunki mahsulot ko'pda sotadigan judayam hmm. mahsulotga boy joyda yevropada xitoyning mahsulotlari juda judayam nima hisoblangan haligi nima deydi hashamat belgisi hisoblangan ekzotik hashamat faqat boylar olardi masalan xitoydan keladigan eng zo'r choylar zo'r materiallar deymi? ha britaniyada ham yevropada ham xitoyning mahsulotlari shik hisoblanardi ya'ni nima deydi eng zo'ri eng zo'ri hisoblanardi tasavvur qiling albatta xitoy boy bo'ladida lekin xitoy yopiq nima deydi yopiq izolyatsiyadagi mamlakat hisoblangan xuddi yaponiya kabi ya'ni qanday tushunish kerak buni ya'ni nima deydi o'zini ochmayapti bozorlarini ya'ni u sotadi <laughs> lekin o'zida sottirmaydi ha o'zida hozir aytaman bu yerda nima deydi xitoy imperatorlar sulolasi ya'ni sinlar o'sha paytda hukmdor edi xitoy nimada mamlakat qobiq holda qolishini istayotgan edi va chet el ta'sirining oshib ketishini ular xohlamayotgandi sin hukumati yani endi chet el ta'siri oshgandan keyin o'zidan o'zi özü iloji yo'q ə... baribir islohotlar o'tkazishga majbur tamam. bo'ladiku kirib keladiku g'arb boshqa yani ta'sir bo'ladi ta'sir bo'ladi shuning uchun e, umuman o'sha e, nimani yopiq holda bu xalqaro savdoda xuddi yaponiya kabi faqatgina qarang bitta portni ochib qo'ygandiku yaponlar yevropaliklarga hmm. u ham adashmasam niderland ha faqat gollandiyaga e, bular ham faqat guanjo portini ochiq qo'yadi xolos guanjo bu gonkong yonida ha guanjo portini o'sha britaniyaga va boshqa yevropa mamlakatlariga ochiq qolgan bironta ham port ochiq emas to'g'ri makao ham bir paytlar portugaliyaniki bo'lgan end portugaliya bosib olgan u joylar to'g'ri biroz bo'lgan ammo u ancha tushkunlikka tushib qolgandi chunki portugaliya imperiyasi ancha tanazzulga uchragandan keyin makao porti oldingi ahamiyatini yo'qotgandi endi e, xitoy savdogarlariga ham qarang cheklovlar qo'yilgan tasavvur qiling e, bu yerda nafaqat e, ingliz savdogarlariga o'sha xitoy savdogarlarining o'ziga ham cheklovlar qo'yilgan ular bilan o'sha savdo sotiq qilishda juda ko'p cheklovlar bo'lgan e, masalan qarang e, o'sha sin imperiyasi britaniya va boshqa yevropa davlatlari bilan savdo sotiq qilishni faqatgina 12 ta gildiyaga ruxsat bergan o'n ikkita uyushma bo'lgan u ham faqat e, xitoy o'sha imperatordan ruxsat olib endi tasavvur qilavering albatta korrupsiya qanchalik bu yerda oshib ketishini albatta o'sha xuddi ulardan litsenziya olish kerak lekin buning uchun katta katta pullar ajratish kerak iloji yo'q kontrabanda ham mana shuning uchun judayam nima deydi rivojlanib ketadi albatta kontrabanda bo'ladia bular cheklovlar bo'lgandan keyin Uh, angliya va xitoy mahsulotlari uchun nima deydi qimmatbaho metallar bilan asosan kumush bilan savdo qilishga uh, majbur edi boshqa narsa bilan ayiria boshlash olmasdi ya'ni xitoyga faqat kumush to'lanadi kumush tanga to'lanardi boshqa hech qanaqa mahsulot bilan boshlashga ruxsat bo bu judayam <laughs> o'rta asrlarku o'rta asrlar lekin shuni orqasidan xitoy xazinasi shu darajada katta pulga to'layotgandiki albatta bu angliyaga yoqmaydida nima uchun hmm. <laughs> angliya boshqa joylardan butun koloniyalardan yiqqan kumushini bunga berish kerak <laughs> inglizlar buni o'ylanib qandaydir yo'lini topish kerak kerakdeyiadi tushunyapsizmi E, inglizlar o'z manfaatlarini oshirish uchun o'z vakillarini imperator saroyiga tinmay yo'llab turadilar ya'ni muzokara qilaylik deyaptida ammo muzokaralar hech qanday natija bermaydi o'sha qaysar haligi eshakday turib oladi haligi xitoy imperatori yo'q tamom o'sha qarorimizdan qaytmaymiz bir ming yetti yuz to'qson uchinchi yil ingliz qiroli georg uchning elchisi lord makart xitoy e, imperatori e, san lyunning quyidagi gaplaridan eshitgan ekan qarang quyidagi gaplardan ham bilsa bo'ladi xitoyning siyosati o'zgarmasligini xitoy imperatori britaniya imperiyasining elchisiga qarata shunday deydi bizga hech narsalaring kerak emas o'z yurtlaringga qaytib ketaveringlar olib kelgan sovg'alaringni ham olib ketinglar <laughs> <laughs> sovg'a salom olib kelganda endihalii hmm. georgdan xitoy imperatoriga senlarni hech narsalaring kerak emas olib ketaver umuman biz bilan o'sha biz aytgandays aloqa bo'ladi boshqa hech iloji yo'q deyapti xitoy imperatorlari ammo ayyor inglizlar bu narsa o'sha xitoy nima deydi ammo ayyor inglizlar xitoylarni qiziqtiradigan mahsulotni baribir o'ylab topdilar qarang kalla tishlagan yovuzlikda lekin xitoyni nima qiziqtirishini chunki ingliz tovarlari deyarli xitoyni qiziqtirmayaptida xitoyni qiziqtiradigani faqat e, bilasizmi rus mo'ynalari hmm. rossiyadan keladigan mo'ynalar bilan e, yana qaysidir mahsulot edi bir nechta işte mahsulot hisob e, qiziqtirardi ularni boshqa hech narsa qiziqtirmaydi hammasi o'zida borda boshga uradim bu <laughs> yangi <laughs> texnika texnologiya <laughs> yo'q xohlamayapti yangi texnologiyalar shuning uchun ham orqada qolib ketdida hmm. agar yangi texnologiyalarni olganda balki xitoyni bunchalik tez an qilish olmasdi xullas <laughs> inglizlar ana shunaqangi nimani topdi bu afyun edi narkotik narkotik o'sha şey, hozirgi narkotik afyun A, opium opium topdi ular inglizlar nima xitoyni qanday qilib qo'lga olish mumkinligini o'ylab topdi bu o, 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 razil ish emas juda razil ish albatta razil ish ko'ryapsizmi siyosatda hech qanday razillikdan t tortmaydida qarang afyunga qarshi bu afyun urushi boshlanishidan oldin bu birdaniga afyun bo'lmagan yani bu yuz yillar oldin ham harakatlar bo'lgan angliya tarafidan o'sha yevropaliklar hmm. tarafdan ammo e, albatta xitoy hukumati qarang bir ming yetti yuz yigirma to'qqiz bir ming yetti yuz to'qson to'qqizinchi yillarda afyun iste'moliga qarshi maxsus dekretlar bilan taqiqlaydilar hmm. ya'ni afyunni taqiqlagan to'g'ri yani, ham qilganda albatta xitoy hukumati buni taqiqlagan e, britaniya o'z india kompaniyasi ya'ni o'z hindiston ya'ni sha sharqiy hindiston kompaniyasi qarang bengaliyada yetishtirilgan afun monopoliyasini sotib oladi 1773 ming yetti yuz yetmish uchinchi yilda gayrat bengaliyada afun yetishtiriladida opium hmm. narkotik moddalar ana shuni monopoliyasini o'z india kompaniyasi sotib oladi ya'ni yakka o'zi kontrol nazorat qilish tushunmadim u rasman u yerda afyun yetishtiradigan ha savdogarlar bor edi o'sha hindlar inglizlar ko'pkuend mumkin bo'lganmi endi yetishtiriladida ha, ha mumkin bo'lgan yo'q buni ataylab uyushtirishgan o'sha endi mumkin bo'lmaganki yo'q hindistonda bor edi baribir opium savdosi bor edi ya'ni afi savdosi bor edi ana shu butun savdoni butun o'sha boyagi qishloq xo'jaligini nazoratini o'z india kompaniyasi sotib oladi ya'ni monopoliyasini bir ming yetti yuz yetmish beshinchi yilda qarang nolegal monopoliya nolegal savdoni sekin sekin yo'lga qo'ya boshlaydi o'z india kompaniyasi o'ziga juda foydali shartlar bilan qarang xitoy xitoyga bir o'nda to'rt tonna giyohvandlik moddalarini sotadi bir ming yetti yuz yetmish beshinchi yilda hali xitoy hukumati buni nimasini qilmayaptida ehtiyotini bir ming sakkiz yuz o'ttizinchi yilga borib yillik savdo bir yarim ming tonnaga chiqadi g'ayrat g'ayratxo'ja arzimagan qarang o'ttiz yil ichida bir yarim ming tonnadan bir tonnadan bir yarim tonnadan bir yarim ming tonnaga chiqarishdi savdoni noqonuniy savdo britaniya qonunchiligiga ham to'g'ri kelmasdi 'ay britaniya qonunchiligida ham to'g'ri kelmasdi bu narsa ikki <laughs> yuzlamachilikda o'zida mumkin emas boshqalarga yo'q umuman britaniya qonunchiligida noqonuniy savdo bu kontrabanda hisoblanadi narkotik savdosi o'sha paytda ham ammo britaniya hukumati bu savdoni turli yo'llar bilan har tomonlama qo'llab quvvatlab turadi qanday <laughs> g'aroyib Balansa, Ilgara, e, Angliana, e, bir ming sakkiz yuz o'ttiz uchinchi yilda savdo balansi endi eksport import hajmi tenglashadi qarang ilgari angliyani va britaniyani hajmi bir necha foiz edi ya'ni xitoydan e, nima deydi haligi o'zini eksporti xitoy hech narsa olmasdiku bundan asosan xitoy sotardiku masalan to'qson besh foiz xitoyni ulushi bo'lsa bor yo'g'i besh foiz britaniyani anavisi edi eksportda endi boyagi eksportniasi ellikka ellikka chiqdi xitoy bilan tenglashdi import eksport hajmi qarang narkot o'sha opiumni orqasidan albatta pulga chaqqandada <coughs> ingliz savdogarlarning bosimi ostida o'z os indiya kompaniyasi afyun savdosini muttasil oshirib boradi e os indiya kompaniyasi bosim o'tkazyapti va ingliz nimasi oshirib boryapti bir ming sakkiz yuz o'ttiz beshinchi yilga kelib xitoy eksportining qarang xitoy importining uzr eksporti debman ya'ni angliyadan sotib olish uchdan to'rt qismi aynan afyunga to'g'ri kelyapti ya'ni o'sha yuz foiz deb oladigan bo'lsak deyarli yetmish besh foizi afun bilan bo'lyapti import e, endi albatta bu juda yam katta og'ir ta'sir nimalarga olib keldi og'ir natijalarga olib keldi masalan a s o'sha o'ttiz yigirma o'ttiz yil ichida xitoyning ikki million aholisi nima deydi giyohvand nimaga o'rgandi narkomon bo'lib qoldi ikki million ikki million bu hozir ham kerak bo'lsa bahaybat uh, miqdor tasavvur qiling o'sha paytda ikki million o'sha suratlari ham bor edi nurbek o'sha xitoyliklarni o'sha boyagi kasallikka mubtalo bo'lgan o'sha paytda bir ming sakkiz yuz o'ttiz sakkizinchi yilda afyun savdosining hajmi misli ko'rilmagan darajaga chiqdi ikki ming tonnaga chiqdi uh, tarixchilarning fikriga ko'ra shahal qarang bu birinchi navbatda g'ayratxo'ja amaldorlar bilasizku afyun qimmat narsa ha endi um, birinchi navbatda amaldorlarni qo'lga olishdi mana shu yo'l bilan yirik chinovniklar borku amaldorlar narkotikka o'rgana boshladi afunga e <coughs> shahar amaldorlarining ma mana o'sha afyunga o'rganish o'rganib qolgan xitoyliklar shahar amaldorlarining yigirma foizga yaqini qishloq amaldorlarining o'ttiz foizga yaqini afyunga bog'lanib qoladilar bu kasallik hatto imperator saroyigacha yetib keldi hatto imperator saroyida ham o'sha mana shu narsaga o'rganib qoldi albatta buni imperatordan yashirib nima qilishganku lekin baribir o'sha saroygacha yetib keldi bu narsa eng yomoni xitoy xitoy amaldorlari va boylarining oltmish foizga yaqini mana shu baloga yo'liqdi o'sha yirik boylar borki xitoydagi amaldorlar katta savdogarlar deyarli oltmish foizi o'sha giyohvand moddaga o'rgandi opiumga afyunga va eng yomoni xitoy armiyasidagi ofitserlarning juda katta qismi giyohvandlik nimasiga yuqori darajaga chiqdi armiyada ofitserlar qatlamida tabaqasida <laughs> qiladigan ish yo'q hammasi opiumga o'rgandi xitoy xalqining birligi qudrati deyarli to'liq yemirila boshlaganda albatta endi narkomon bo'lib ketgan narkomon bo'lyapti yemirilyapti o'z indiya kompaniyasining monopoliyasi monopoliyasi bekor qilingach qarang biroz muddatdan keyin angliya hukumati bu monopoliyani bekor qiladi chunki boshqa lobbilar ham borda ular ham boshqalar ham sotaman bu foydani ko'rib angliya ingliz zadagonlari ko'zi chiqib ketadi bahaybat pullar oqib kela boshlagand britaniyaga londonda o'sha lordlar bekorga hozirgacha boy emasda ixtiyor <hazim> aka insoniylik qayerda hmm. qoldi endi pul bor joyda bilmadim odamlar yig'ishtirib qo'yadi shekilli insoniylikni bu judayam bir uchiga chiqqan uyatsizlik emasmi bir mamlakat <coughs> aholisini to'g'ri bu mamlakat nega uni qabul qildi degan bu alohida savol hmm. lekin o'zini madaniyatli <coughs> tutuvchi bir endi xalq ikkinchisiga nima deysiz mana yaqinda o'zimizda ham sakkiz tonnami ushlashdiku jirkanch odamlar ko'pda nima o'ylaysiz hammasi nima gumanligimi insoniy insoniy deb o'ylaysiz pul bor joyda kerak bo'lsa hech narsadan tap tortmaydi ko'ryapmizku mana qanaqa ahvol nimalar bo'lyapti urushlar qancha hammasini tagida -e, o'sha boyagi nima yotibdida Ə, xullas uyushgan ingliz savdogarlari gildiya nimasi uyushmasi James Sutherland Matheson, buni ham surati bo'lish kerak boshchiligida yangi savdo palatasiga asos solinadi mettison boshchiligida albatta xitoydagi giyohvand moddalar savdosi xitoy amaldorlarining korrupsiyasi nafsi natijasida ham chuqurlashib borganini ham e'tirof hmm. etish kerak ya'ni ular o'zi istamasa bo'lmasdi albatta ular buni orqasidan ham puli qilyapti ham boyagi moddaga o'rgandi ular ham buni orqasidan pul ham ishlayapti ham boyagi moddaga o'rgandi e, <coughs> ammo afyun savdosida baribir to'siqlar bor edi bu muammoni yechish uchun e, metison ya'ni boyagi James sezerland metison o'sha rasmi bor edi menimcha londonga e, londonga borib xitoy masalasini harbiy yo'l bilan bu muammoni yechish yo'lini taklif qiladi metison hindistonda edi londonga boratda parlament bilan o'sha hukumatga uchrashib harbiy yo'l bilan buni e, anaqa qiladi yechishini yo'lini taklif qiladi ya'ni giyohvand moddalar sotishni ha sotishni legallashtirish to'liq ya'ni xitoy hukumatini mana shunga majburlashni harbiy yo'lini taklif qiladi xitoy masalasida e, bu muammoni yechish yo'li albatta shu harbiy yo'l deb e, meteson ishontiradi natijada xitoyda ingliz savdo kapitalining e, faolligi oshishini aytadi ingliz burjuaziya hukumati va parlamentidan xitoyni izolyatsiyasidan qutulish choralarini ko'rishni talab qilib boshlaydi qarang izolyatsiyani to'xtat yo'qotish kerak to'liq savdoga ochib berish kerak ikki ming tonna emas yigirma ming tonna sotaylik deyaptida bular endi pul kelayotgandan keyin ishtaha ochilib ketdida e, ular britaniya e, xitoy qirg'oqlari portlarini egallashini rejalashtirishini aytadi va bu yo'lda tayvan orolini platsdarm qilishni ko'zlaydilar Hmm. tayvanni platsdarm va o'sha yerdan sakrash xitoyga o'sha azaldan bo'lgan ekanda bu reja londondagi ishbilarmon doiralar albatta bunga qiziqish uh, katta edi delovoy kruglar uh, albatta buni orqasidan katta foyda olyaptida ular bunga xitoy nima deydi ingliz hukumatini uh, majburlay ya'ni unday uh, boshlaydilar xitoy muammosini kuch bilan bo'lsa-da yechishga undaydilar dastlab xitoy hududiga ular xufiyalar yuborishni mo'ljallaydilar va buni nima hukumatni ko'ndiradilar ya'ni dastlab boyagi xitoy izolyatsiyasini yechish uchun uni o'rganish kerak xuddi mana rossiya imperiyasi bizga bosqin qilganda avval jo'natdiku xufiya olimlarni hammasi xufiyada ular ekspeditsiyalar ekspeditsiya hammasi xufiya ya'ni nimalar kelib o'rganib ketadi ha josuslar to'ppa to'g'ri xullas mana shunday josuslik mana o'sha savdo ko'ryapsizmi xitoy savdosi nimasi opium savdosi qarang qanday kirib kelgan mana opium savdosi mana bir mingsakkiz yuz o'ttiz uchnchi yil o'ttiz to'qqizinch yillarda mana ko'rdingizmi hozirgi gonkong mana mak mana shu hududlardan kirib kelyapti va nimani o'sha orolni e, platsdarm qilish rejasi ishlab chiqarilyapti hmm. britaniya flotiga qarang e, boya dastlab aytdim kartografik kommersiya va harbiy razvedka yo'li bilan o'rganilish va materiallar tayyorlash e, plani rejasi ishlab chiqildi bu vazifalar e, guanjo o'z india kompaniyasi e, sovetiga yuklatiladi hmm. guanjoda o'z india kompaniyasi bor edi o'sha boyagi savdo kompaniyasi ana shu kompaniyani o'ziga o'sha boyagi josuslik e, missiyasini amalga oshirishni e, bu hmm. o'sha boya kiradigan joy ana joyana gonkong boshqa nimalar xullas bu josuslik ekspeditsiyasiga qarang bosh qilib super kargo super kargo degani dengiz portida mahsulotlarni qabul qilib va e, kargoda hozir borku kargo, e, kargo. Hmm. super kargo degani o'sha portda mahsulotlarni qabul qilib olib va topshiradigan o'sha maxsus nima deydi vakil ya'ni hmm. amal vazifa shunday super kargo deyiladi e, super kargo linsey degan linday bu odamni ham surati bo'lishi kerak e, lindeyga topshiriladi uning kemasi qarang linsdeyni o'sha e, maxsus josuslik topshirig'i bilan inglizlar yubordi linsdeyning kemasi go'yoki e, kalkuttaga ket Yap, kalkuttadan yaponiyaga ketayotganda nimamish go'yoki e, bo'ron tufayli boyagi ob havo tufayli ular adashib xitoy qirg'oqlariga kelib qoldi rejani qarangda <laughs> ya'ni xitoyni ishontirish kerakku mana shunaqa bo'ron bo'ldi biz yaponiyaga ketayotgan dik va sizlarni qirg'oqlaringga kelib qoldik E, natijada e, u xitoyning har bir portiga ya'ni taqiqlangan portlariga ataylab kirib chiqa boshlaydi kallani <laughs> ishlagan albatta bu yerda u xitoy amaldorlari bilan bir necha kun ovora bo'ladi yolg'ondan ya'ni baqir chaqir men nimaga mey kirgizmaysizlar xullas mana shu natijasida u sekin boyagi joylarni kartografiyasini o'rganib chizib o'rgana boshlaydi qanday hmm. kirish kerak nimalari bor qayerdan kirish kerak va hokazo xullas e, uni o'z hududlariga albatta xitoyliklar qo'ymaydilar ammo in buni umuman ahamiyati ham yo'q edi qo'ymasang qo'yma u o'zinii u <laughs> işini... boshqa ish u boshqa ish bilan kelgan u har bir portga kirarekan atayin bu joylarni o'rganadi linsey ekspeditsiyasini o'z vazifasini to'la qarang bu ekspeditsiya o'z vazifasini to'la uddalagan edi u xitoyning qarang syamen fujo nimbo va shanxay portlarini juda yaxshi o'rganadi va qaytishda tayvanga ham kirib o'tadi <laughs> to'rtta eng katta katta portlarni nihoyatda yaxshi o'rganadi bir ming sakkiz yuz o'ttiz to'rtinchi yilda guancjoudagi ingliz faktoriyasiga lord uilyam neper neper degan odam bosh inspektor bo'lib keladi nepr bir tomondan ingliz savdo aloqalarini mustahkamlash uning holatini va istiqbollarini tahlil analiz qilish pekin bilan diplomatik aloqalarni normal yo'lga qo'yish uchun kelgan edi aslida ammo ikkinchi tomondan nepir xitoy qirg'oqlarini bo'lajak taxminiy qarang bo'lajak taxminiy urushda xitoy qirg'oqlarini razvedka qilishi uchun ham kelgan edi nepir afun savdosiga xalaqit bermagan holda bu ishlarni amalga oshirishga kirishadi angliya nepirni imperator saroyiga vakil qilib yuborgan yuboradi qarang nepir bu yerda bitta nimaga imperatorni oldida u boshini egmaydida ta'zim qilmaydi ta'zim qilmaydi ya'ni o'zicha ingliz g'ururi yani endi bu ataylab ham qilingan bo'lishi kerak ham shunaqa bo'lganga kallasini bo'lganki ha xullas neperning missiyasi e, muvaffaqiyatsiz tugadi chunki boyagi aytdim u e, imperator bilan uchrashishga e, nima deydi imperator bilan anova qilishga loyiq emas deb topiladi ya'ni osmon o'g'li bilan tengmas deb uni xullas hmm. neperning missiyasi muvaffaqiyatsiz tugaydi uning imperator e, noyibi lyangunga yozgan xati ya'ni imperatorga ber nima olib kelgan o'sha britaniyani olib kelgan boyagi britaniyadan olib kelgan maxsus xati qaytarib yuboriladi hatto o'qib ham ko'rilmaydi xitoy tomonidan o'sha boyagi xitoy imperatorga nima qilganing uchun nomunosib nima deydi haligi nomunosib xulq atvori uchun umuman hatto o'sha britaniyani xatini ham ular ko'rishni ham xohlamaydi nepir hukumat tomonidan nima de, bu e, baş hmm. deydi chiqarib yuborilish haqida buyruq beriladi kamiga neper bu buyruqni bajarishdan ham bosh torta boshlagan xitoy aytyapti chiqib ket xitoy hududidan neperga neper esa yo'q deydi chiqmayman shu yerda qolaman deb guanoda chiqmaydi albatta bu e, konfliktga olib keladida bunaqa bo'lgandan bu keyin bir min sakkiz yuz o'ttiz to'rtinchi yil sentyabrda xitoy qo'shinlari qarang bitta o'sha nepirni deb mana shu qilig'ini deb xitoy qo'shinlari ingliz faktoriyasini quruqlikdan qamal qiladilar endi hmm. yani flot albatta kuchi yetmaydi chunki britaniya floti qudratli quruqlikdan boyagi ingliz faktoriyasini qamal qiladi uch tomondan hmm. dengizda ingliz floti bor e, xitoy qo'shinlari e, angliya bilan barcha savdo ishlarini taqiqlash haqida ham buyruq keladi bo'ldi deydi endi yani bizga savdo ham kerak emas ingliz floti sizyan Sizyan daryosiga qarang kiradigan joy borda Sizyan daryosi bu yerda. Ha, mana mana shunaqa daryo bor daryodan Sizyan daryosiga ikkita frigatni kiritadilar inglizlar inglizlar ya'ni boya qo'ymayapti-ku, ular qamal qildi-ku qildiku mana uch tomondan ingliz faktoriyasini bular daryodan kirib boradi deltadan Sizyan daryosidan ikkita flot ikkita flot de ikkita harbiy kemasi va qirg'oq batareyalari batareyasini tushiradilar va xitoy qo'shinlariga qarshi o'q otadilar sin armiyasi lekin albatta himoyasi yaxshi edi sin armiyasini va bu inglizlarni shashtini biroz qaytardi va sawda, savdo sotiqning to'xtab qolgani ham albatta ingliz savdogarlarini xavotiriga mm -hmm. sabab bo'lgan edi shuning uchun bular inglizlar mana dastlab chekindi o'sha o'ttiz to'rtinchi yil neperni xitoydan ketishga ko'ndirdilar sen ket deyaptida yaxshisi biz savdo sotiqni davom ettiraylik chunki bitta shu odamga qarab qoldida bu odam chiqmasa xitoy savdo qilmaymiz deyaptida va neperni ular ko'ndirdilar neperning ketishigina inqirozni to'xtashi va savdo sotiqni yana qayta avj olishiga olib keldi ya'ni bu nima to'xtadi krizis va neperni xullas chiqarib yubordilar bir ming sakkiz yuz o'ttiz oltinchi yiling oxirida va bir ming sakkiz yuz o'ttiz yettinchi yilning boshida guanjoda xitoy ingliz munosabatlarida yana inqiroz boshlandi bir <laughs> ming sakkiz yuz o'ttiz yettinchi yildan angliya doimiy tarzda guandun provinsiyasi qirg'oqlarida o'z harbiy kemalarini olib kela boshlaydilar qarang bular endi sekin sekin kuch to'playapti inglizlar o'sha yerga <laughs> harbiy kemalarini yig'a boshlaydilar natijada xitoy angliya munosabatlarida yana jiddiy sovuqchilik tusha boshladi inqiroz london kabineti tashqi ishlar vaziri qarang genri palmerston bu odam haqida qrim urushida ham aytib bergandim man rossiyaga qarshi butun yevropani oyoqlantirgan odam rasmi bor nurbek mana bu odam nihoyatda shovinist millatchi lekin britaniyani buyukligi uchun katta xizmatlar qilgan <cələr> buni tan olish kerak palmerston hukumatda nimasi kattada buni roli xitoy bozoriga yorib kirish uchun kuch ishlatish lozimligini uqtiradi parlamentda hmm. ammo buning uchun jiddiy bahona kerakligi ham aytiladi qandaydir bahona kerak hmm. u o'zidan o'zi bostirib kirish endi bilasizku ki har doim bahona e, albatta har doim bahona kerak ba topiladi endi bahona topiladi to'ppa to'g'ri katta urushning boshlanishiga ka bahona sifatida imperatorning favqulodda vakili linza sua boya rasmini ham qo'ydingizku linzsuy bir ming sakkiz yuz o'ttiz to'qqizinchi yilning martida ingliz va amerikalik savdogarlarga guanjouda barcha affum mahsulotlarini topshirishini talab qilishi bilan va o'z vakillarini ya'ni xitoy personalini ingliz personalini guanjoudan chaqirib olishi bo'ldi yo xitoy personalni mana shu odam rasmini ko'rsatib yuboringda lin mana shu kishi bu odam baribir nima bo'lgan taqdirda ham o'sha ingliz nimasiga qarshi kurashgan bir xitoylik e, e, ulug' bir, ulu bir siyosatchi chunki <laughs> afyunga qarshi mana shu odam jon jahdi bilan kurashdi va bu nimani hatto bir muddat to'xtatishga ham muvaffaq bo'ldi hamma jamiyatlarda g'ayratxo'ja baribir vatanparvarlar aqlli tadbirli odamlar bo'ladida lekin unaqa odamlarni qo'llab quvvatlashmaydi nimagadir xullas e, e, mana shu kishi juda e, katta to'siqlar qo'ya boshlaydi afyun savdosiga e, britaniya e, afun savdosining boshlig'i o'sha yerda britaniyaning afyun savdosi boshlig'i super intendant charlez elliot buni ham rasmi bor edi nurbek charlz elliot barcha narkotik moddalarni o'sha nimaga lison boyagi xitoy amaldorining buyrug'i bilan e, xitoy hukumatiga topshirishga majbur bo'ladi e, boshqa iloji boshqa iloji yo'q qarang o'n to'qqiz ming quti va ikki ming tyuk deydiku bunday haligi bilasizku ikki ming tyuk afyunni inglizlar xitoyliklarga topshirishga majbur bo'ladilar r siz hozir afyun bo'yicha kim dedingiz shu odamni ingliznimi charlz eliot lavozimi nima intendant super intendant va ingliz savdosining faktoriyaning boshlig'i o'shadagi opium savdosi bo'yicha bu rasman shunday lavozim ham qo'yishgani bular ya'ni opium savdosi bo'yicha xitoydagi vakil vakil shunday endi opium savdosi deyilmaydi endi qog'ozga o'rab umuman savdo deyiladi uni ichida aytyapmanku sakson foizi opiumni qolgan yigirma foizi bilan uni oqlashadida mana savdo bo'lyapti degan ma'noda bor endi bunaqangi nimalar ko'pku xullas boyagi nimalar topshirildi bu mahsulotlar linisu tomonidan yo'q qilishga buyuriladi yoqib tashlashga buyuriladi inglizlar o'zlarini haqoratlangan hisoblab qarang inglizlar o'zlarini haqoratlangan hisoblab makao portiga ko'chib o'tadilar ya'ni boyagi nimani tashlab keta boshlaydilar faktoriyani va makao portiga ko'chib o'tadilar litsyu syu esa ingliz savdogarlardan ishonch xatini ishonchnoma xatini hatto yozdirib oladi ya'ni guanjoda nima afum bilan savdo qilmayman degan haligi xat ham yozdirib oladi <coughs> afyundan tashqari mol olib kelib savdo qilsangiz marhamat ruxsat beriladi ammo afyun e mumkin normal munosabat liyu normal munosabat <coughs> bildiryaptida boshqa narsa olib kelib sotaver lekin afuni olib kelmaysan tamom va ularni ko'pchiligi ingliz savdogorlari qo'l qo'yib beradi bu e, ammo inglizlar namoyishkorona tarzda xitoy qonunlarini mensinmasdan makkaodan affyun savdosini surbetlarcha savdoni davom ettiraveradilar bunga endi xitoyni ichidagi boyagi affyun savdosidan foyda ko'radigan turli xil guruhlar ha, ham oyillar ham katta rol o'ynaydida juda ko'p edida bunaqalar i agar ichidan foyin bo'lmasa tashqari hech narsa qilolmaydi masalan sot olmasa qanday sotasan mana bozorda sotyapti undan sot olmasang kim qanday senga tiqmaydiku <laughs> sotolmaydiku to'g'rimi demak kimdir uni halii ha ichkarida nihoyatda katta e, firmalar gildiyalar boyagilar manfaatku katta pul topyaptiku uni orqasidan o'shalar baribir savdoni qilaveradilar yashirincha kontrabanda yo'li bilan xullas e, e, makao portidan davom etadi linsisu bunga javob qarang linsizisu haqiqatdan vatanparvar odam bo'lgan buni sal keyroq qo'yasiz bu odam avgust oyida mana shu nimaga javob makkaoni ham qamal qildiradi <laughs> to'ppa to'g'ri mana senga deydi makkauni ham qamal qildiradi va ingliz savdogarlarini o'z kemalariga ko'chib o'tishga ham majburlaydi makkaodan ham haydab soladida ular kemalariga qochib o'tadilar inglizlarni o'jarligidan foydalanishga qaror qilgan qarang amerikaliklar sekin sekin savdo o'rinlarini egallay boshlaydilar <laughs> do'sting <gülüyor> ha amerikaliklar endi afina emas o'zini boyagi amerika qudratlashyaptiku şey sanoat endi bular o'zini savdosini ajoyib a amerikaliklar darrov suqulib kirdida bu yerga o'sha şey, inglizlarni o'rnini egallashga harakat qildilar e, yana bu do'st ko'plab <laughs> inglizlar afundan hatto voz kechib halol savdoga o'tishga ham o'ta boshladilar albatta aqlli ak savdogarlar doimo bo'lgan halol ha ha savdogarlar va buni bundan ko'pchilik tarafdorlari ham bor edi ammo bunga yo'l qo'ymaslik uchun Charles elliot katta tavakkalchilik bilan harbiy kemalari bilan xitoyning qarang kichik kemalari ya'ni flotiga hujum qiladi e, jonka deydi o'sha rasmiy ham bo'lsa ko'rsatib yboring xitoyda jonka deyiladi o'sha kichkina yelkanli kemada hmm. endi u britaniya flotini oldida albatta u hech qanaqangi nimasi yo'q e, natijada o'sha elliot boyagi kemalarni e, o'qqa tuttiradi ammo bu xavfli manyevrlar ham yordam bermaydi inglizlar nihoyat afyun kontrabandasini to'xtatishga va halol savdo olib borishga rozilik beradilar mana qarang bu keyinroq bu hali urush boshlanishida bo'ladi inglizlar va amerikaliklar orasidagi nifoqdan ham ustalik bilan foydalangan va inglizlarning ya'ni e, daryosi bu chiusan degan daryo bor o'sha ема ya'ni durdona daryo deb e, ma'nosi shunga ketadi harbiy muvaffaqiyatlariga qaramasdan qarang inglizlarni o'sha daryodagi harbiy muvaffaqiyatiga qaramasdan bu masalani xitoy foydasiga hal qilib olgan edi hmm. o'sha odamga men qoyil qoldim boyagi o'sha xitoy amaldoriga ya'ni e, li su sunga bu odam haqiqiy vatanparvar haqiqiy xitoyni o'sha nimasini ko'ra bilgan odam ekan hmm. I, va bu hatto inglizlarni bir muddat yengdi ham o'sha afyun nimasida nimasida qarang bir ming sakkiz yuz qirqinchi yilning yanvarida inglizlarning barcha kemalari guanjodan haydab yuboriladi qachon qaysi yil boyagi bir ming sakkiz yuz qirq hali urush boshlanishiga hmm. ozgina qolyapti boyagi li haydab yubordi hmm. ingliz kemalari to'liq flotni e, va u afyun savdosiga butunlay cheklov qo'ydi 1840. A, london'da, Hı, Amma, bunu, a, bir ming sakkiz yuz qirqinchi yilning yanvarida inglizlarning barcha kemalari ketdi boyagi guanjoudan londonda londondagi doiralar bu muvaffaqiyatsizlikdan g'azabda edilar albatta london doiralari g'azabda edilar ammo ular buni bir tarafdan ular suyundilar chunki bu bahona bahona bir tarafdan g'azabda ikkinchi tarafdan ular xursand bo'ldilar bu yangi bahona boshlandida va bu yangi urushda parlamentni ko'ndirishga juda yaxshi hmm. dastak bo'ldi parlament ham aytadi nimaga <laughs> urush qilyapti mana bizni haydayapti xitoydan urush qilamizmi iloji yo'q afyun sotuvdan katta daromad ko'radiganlar qudratli lobbisi ya'ni o'sha parlamentdagi qud... ularning boshchiligida uilyam jarden degan odam turgan nihoyatda badavlat odamlar bular britaniya imperiyasini shuni qo'yibyuboringda rasmini wilyam jarden o'sha ingliz lordlari bular hozirgacha eng badavlat dunyodagi o'sha oilalar o'shalar nimani orqasidan pul topgan ko'ryapsiz bu demak boylik o'shani ortidan albatta ko'pchiligi asosiy boylik o'sha mustamlakachilik bular endi to'g'ri jentlmenlikni nima qiladiyu lekin tagida yani. qarang <laughs> bular o'zida jentlmenda hmm, tashqarida mana bunaqa ishlar bilan shunday bular chunki e, bular irqchi bular boshqa millatlar odam hisoblanmaydi bular o'zini ayollariga jentlmen o'zini yevropaliklariga jentlemen lekin tashqarida ular odam hisoblamaydi boshqa millat boshqa din irqlarni e, mana shunday qilib e, uilyam jarden boshchiligida britaniya hukumatida e, urush boshlashni talab qila boshlaydilar natijada britaniya hukumati bir ming sakkiz yuz qirqinchi yilning aprelida xitoyga urush e'lon qiladi bu birinchi afyun urushining boshlanishi edi e, shu oyning o'zida britaniya hindistonda endi hindiston britaniyani mustamlakasiku bilasiz o'sha u yerda qirqta kemani jangovar kemani urushga tayyorlay boshlaydilar va to'rt mingta askarni xitoyga yo'llashga qaror beradilar qirqta kema jangovar kema va to'rt mingta saralangan askarlar ikkinchi birinchi afyun urushi boshlanayotgan edi endi kuchlar o'sha urushdagi kuchlar qanday edi si hayron bo'layotgandirsiz tomoshabinlar ham to'rt mingta odam bilan million yuz millionlik xitoyni qanday yengish mumkin o'sha o'n to'qqizinchi asrni o'rtalarida hozir bir ma'lumotni ko'rdim ixtiyor aka to'rt yuz yigirma million aholisi bo'lgan ekan xitoy ya'ni dunyo aholisining har uchdan biri xitoylik bo'lgan ekan hatto hozirgidan ham nima ekanda hozirgidan ko'p ahamiyati ko'p ekanda chunki mana u vaqtda o'n to'qqizinchi asrning o'rtalarida yer yuzida bir milliard ikki yuz ellik million inson yashagan ekan yarmi xitoy bo'lgan ekan yarm uchdan biri to'rt yuz yigirma millioni xitoyliklar bo'lgan ekan ya'ni dunyoda bor insonlarning uchdan biri bu xitoylik juda ko'atich a katta ko'rsatkich haqiqatdan ya'ni bu buncha odam bilan senga aytadiku yani haligi qurol ham shart emas shunday o'tib ketsang biror bir davlatni bir bosib ketasan ha hali shapka otsang <laughs> ham yutasan deydiu qarang kuchlar britaniya ekspeditsiyasida hindistondan kelgan kuchlar bilan jami to'rt ming to'qson to'rtta kishi besh ming ham emasr ming to'rt ming to'rt ming to'qson to'rt kishi bular o'n sakkizinchi qirollik irlandiya polki yigirma oltinchi kameron irlandiya polki o'ttiz yettinchi gerfor irlandiya polki irlandlar ko'p bo'lgan ekan qirq to'qqizinchi polk ikkita artilleriya rotasi bengaliya prezidentlik armiyasi volontyorlar polki madras prezident prezidentligining alohida sapyorlar bo'limi shuningdek hindistonlik artilleriyachi bo'limi ham bor edi asosan o'sha hindistonda tuzilgan va irland irlandlardan iborat e, sin imperiyasining kuchlari o'sha paytda manjuriya armiyasida hayratxo'ja qarang ikki yuz yigirma minglik nima deydi doimiy armiya xitoyda ikki yuz yigirma minglik mm -hmm. doimiy doimiy armiya doimiy armiya ikki yuz yigirma ming bu bu vaqt uchun juda katta xitoy inglizlar to'rt mingdan to'rt ming bilan kelyapti xitoyda ikki yuz yigirma ming bundan tash sakkiz bayroqli armiya deb atalgan o'sha ikki yuz yigirma ming manjuriya armiyasi bundan tashqari xitoyda zaxirada yana olti yuz oltmish minglik armiya bor etnik xitoylardan iborat yashil bayroqli qo'shin deb ataladi jami salkam sakkiz yuz sakson ming to'qqiz yuz million armiyada hozir ham dunyoni uncha muncha davlatida <laughs> million armiya chiqmaydi hozir ham to'ppa ha, to'g'ri e, ammo bu qo'shinlar mamlakatning turli xil burchaklariga yoyilib ketgan sochilib ketgan endi kattada mamlakat uni hammasini bitta joyga yig'a yig'olmaysanku e, bu armiya bu qo'shinlar shu darajada ulkan bo'lishiga qaramasdan o'ttiz besh yildan beri bu armiya bironta bir katta urush ko'rmagan korrupsiya va chirish bilan ovora bu armiya faqat politsiya nazorati va aksil partizanlik funksiyalarini bajaradi xolos o'sha şey, imperatorga qarshi chiqqan dehqonlarni boyagi o'rab olib o'ldirish partizan politsiya vazifasini bajarish yirik urush ko'rmagan ham nima deydi haligi ham yo'qda ma'naviy nimasi ham past jangovar harakatlarning boshlanishi ilk to'qnashuvlar dastlabki to'qnashuv sian daryosida bir ming sakkiz yuz o'ttiz to'qqizinchi yilning uchinchi noyabrida boshlanadi boyagi suratni qo'yib yuboring mana portlatayotgan ingliz flotining xitoy kemalarini o'qqa tutishi bilan boshlanadi rasmda ham bor edi mana mana shu rasmda ingliz floti xitoy ana xitoyliklarni ko'ryapsizmi katta katta yelkanlari bor kichkina a shu kemalarni inglizlar o'qqa tutyapti bu menimcha hammasi xitoyni floti ko'rdingizmi ingliz floti orqaroqda u yerda frigat turibdi o'sha yoqdan otyapti xitoyliklar mana bu hammasi xitoyni floti katta yelkanlari bor ingliz frigati ana orqada turibdi xitoyliklarni mana shu yerda qattiq o'qqa tutadi flotini nima deydi angliya o'z metropoliyalarini qarang nima uchun darrov angliya urushga kira olmadi chunki bir ming sakkiz yuz qirqinchi yilning iyuligacha bu, bu harbiy harakatlar to'xtab turdi nima uchun angliya o'z metropoliyalarini urushga tayyorgarlik ko'rish haqida buyruqlar yuboradi hmm. va flotning urushga jiddiy tayyorlanishi uchun biroz vaqt ham kerak bo'lgan edi ya'ni o'q ok dorilarni zaxira qilish bular uh, hindistondan tinmay tashib hmm. turibdida flot borku flot o'sha qurol yaroq o'q ok, dorilarni zapas qilyapti zaxira qilyapti yarim yillik zaxira o'ylab ko'ring bu urushga e, jiddiy tayyorgarlikda bu xitoy hududiga e, inglizlar sharqiy xitoy dengizi qirg'oqlari bo'ylab hujum qilishni rejalashtiradilar va yanzi daryosining deltasidan bostirib kirib imperator kanaligacha bo'lgan yerlarni egallash rejasini qiladilar inglizlar o'zlarining uzoqqa otuvchi zambaraklari bilan daryo bo'yidagi xitoy himoya istiqkomlarini buzib tashlash va so'ngra shiddat bilan desant tashlashni mo'ljalladilar to'rt ming kishi bilan to'rt ming kishi bilan ha imperator kanali xitoyning asosiy transport arteriyasi edi o'sha yansi daryosidan kiradigan joyda nurbek <coughs> men yuborgan suratni olib chiqing ha men ham tashlaganman lekin xitoycha ekan men ham tushunmadim chu endi inglizchasi inglizchasi bormi ha yo'q fransuzchami a mana yoq bu nemischa yani... shagan ha mana yaxshi ekan qarang harbiy harakatlar biroz <laughs> kattalashtirasiz nurbek <laughs> imperator kanali mana ha ana shu kattalashtiring nurbek bizga shimoli uh, kerak aha mana ana yani, endi pastga tushirasiz pastga tushirasiz demak siz imperator kanali deganda mana buni nazarda tutyapsizmi ha shunday mana ular ha yangi ularshu ular e, inglizlar shuni tushundiki mana shu imperator kanali orqali e, xitoyning poytaxti pekinga yaqinlashish mumkinligini tushundi ular ya'ni imperator saroyi pekindaku paytah. mana shu kanal orqali o'sha qoq nimasiga zarba berishni endi inglizlar tajribalida ular ne ne urush yirik urushlarni ko'rgan albatta ular tadbirni qilib asosiy zarbani ya'ni yirik armiyalar bilan to'qnashib o'tirish shart emas dedida o'zi kichkinagina armiyasi ular to'g'ri to'g'ri poytaxtga zarba beramiz dedi va imperatorni o'sha taslim qilamiz degan o'sha rejada edi natijada mana shunday nimani amalga oshiradilar xitoyning asosiy transport arteriyasi boya aytdimku o'sha buyuk kanalida ingliz armiyasi flot yordamida daryo bo'ylab borishi kerak edi xitoy armiyasining taktikasi esa mustahkamlangan qal'alarni yanada mustahkamlash qarang xitoylar baribir bu yerda buni ahamiyatini hali bilmayaptida kanalni ahamiyatini ular barcha qal'alarni mustahkamlash va ancha eskirgan bo'lishiga qaramay nihoyatda ko'p sonli artilleriyasi bilan ingliz flotini o'qqa tutish va desant tushishiga yo'l qo'ymaslik e, tadbirini ko'radilar xitoyliklar hmm. mana shunday rejalar bilan va kezi kelsa ingliz kemalarini yoqib yuborish uchun brander degan kemalarni ishga solish ya'ni e, brander degan kemalar bo'ladi uni ichiga poroх bala battarlar solib qo'yib yuboradida ingliz kemasini portlatish hozir haligi suv dronlar ha shunday shunday e, mana shunday e, nimalarni amalga oshirishni rejalarini ko'radilar urush harakatlari ingliz floti va artilleriyasining katta ustunligini ko'rsatdi baribir inglizlar uzoqdan urib uğur, tashlayapti şey albatta xitoylarni zambaraklari yetmaydida ularga ular esa salkam bir necha kilometrdan urib e, portlatib tashlayapti şey xitoy e, qo'shinlari va hatto manjuriyaning saralangan kuchlari ham ingliz ekspeditsion korpusiga qarshi karşı jiddiy qarshilik ko'rsata olmadi to'rt <türk> ming kihiga to'rt ming kishiga jiddiy qarshilik ko'rsata olmadi qarang agar <laughs> sifat <laughs> yaxshi bo'lmasa sonning umuman foydasi yo'q ekanda <laughs> hozir ham mana shu milliard bo'lmaysanmi ozgina bu million bo'lib ham seni dabdalang chiqarib yuboradi to'rt <laughs> ming ya'ni qo'lda sanasa bo'ladi ilm ilm bilan hamma narsaga erishiladi ilm bo'lmasa foydasi yo'qda o'tiraverasanda ustingga işte, bomba otadi portlatadi hech narsa qila qilaolmaysan ilming bo'lmasa shuning uchun taraqqiy qilish kerak deymanda de, 'ayratxo'ja ertaga dushman kelsa qanday xudo saqlasin xudo saqlasin ilm kuchli e, qurollar bo'lsagina yutasanda urushda bu armiyada aytdi bu urushda o'sha xitoy armiyasining haqiqatdan umuman nimasi ko'rindida nima e, deydi разложения deydiku tamom chirib ketganligi ko'rindi inglizlar nihoyatda kam yo'qotishlarga nima bo'ldi nihoyatda kam yo'qotish bo'ldi inglizlarda hatto bu yo'qotishlar asosan hatto xitoy armiyasining qarshiligidan ham emas boyagi kasallik tropik bezgak o'shalardan ko'proq yo'qotish bo'ldi yani ingliz armiyasida xitoy armiyasida yo'qotishlar esa aksincha nihoyatda ulkan edi asosiy janglar e bir ming sakkiz yuz qirqinchi yilning iyunida boshlanadi ya'ni admiral jorj elliot e boshchiligida ingliz eskadrasi keladi e boya aytib o'tguvdimki elliot haqida o'shani ukasi admiral ekan ya'ni hmm. e charlz elliotning ukasi boy akasini xafa -ha qilib chiqarib yuborishdi <laughs> bu bekorga emas ekanda akasini o'chirib olish uchun boyagi shaxsan o'zi eskadrani boshlab keladi xitoyga bu e, bort qarang mana shu ekspeditsiya ekspeditsion korpus bilan keladi daryosi quyilishiga kiradi va u yerdagi portni qamal qiladi qattiq bombardimondan keyin iyul oyida inglizlar chiesan arxipellagi va chijoshan qal'alarini bosib oladilar bu yerda ingliz askarlari mana shu yerda juda jinoyatlar bo'lgan g'ayratxo'ja inglizlar nihoyatda ko'p ayollarni zo'rlab bolalarni o'sha yerda nihoyatda yomon ishlar qiladilar endi yani shunday mana boya to'g'ri aytdingiz qani bu yerda jentlmenlik xitoyni bitta nimasini egallayapti shaharini nihoyatda qatag'onlar qilib nima qilyapti yapon o'sha ikkinchi jahon urushida yaponlar qilgan ishni inglizlar ham qilyaptida o'zi hamma bosqinchi bosqinchi hammasi bir go'rmideymin endi yani askarlarga nima deydi o'sha askarlarga boyagi urushding mana endi senga bu nima deydi o'lja deganda gapda bu har doim shunday bo'lganda o'zi qadim zamonlarda ham mana shu muvaffaqiyatsizliklardan keyin pekindagilar xavotirga tushib qarang bu pekin <gülüyor> imperator <laughs> endi <de> xavotirga tushdilar <laughs> ahmoqlikni qarangda bularni pekindagilar katta xavfni ko'lamini endi ko'radilar va shoshilinch qirg'oq bo'yidagi himoya istiqkomlarini kuchaytirishga kirishadilar ingliz eskadrasi o'z kemalarining katta qismini chijo shuan arxipellagida zaxirada qoldiradi bu menimcha pastroqda Ha, mana shu mana shumi shu yerda bo'lishi cyoki arxipelagda u orollardan biroz tepaga ko'taringchi nurbek ko'taring sal <coughs> mana bir ming sakkiz yuz qirq mana hmm. hmm. shu arxipelag bo'lishi kerak hmm. ha mana ha mana mana shu yerlar ko'rdingiz qirqinchi yil mana mana shu yerda inglizlar mana shu arxipelagni endi qirqinchi yil uz... nechinchi qaysi oy i e, mana yozib qo'yibdi iyul e iyul e oyi shu yerda inglizlar platsdarm ya'ni o'zlariga -e, nima deydi boyagi platsdarm qildilar e, albatta xitoy portlarini bular to'liq qamal qilishni boshlaydilar va bombardimon qila boshlaydilar avgust oyida ingliz eskadrasi bohay ko'rfaziga suzib o'tib boyxe daryosiga kiradilar va dagu fortiga langar tashlaydilar dagu bu yerda bormikan Xo'p, endi kichkinalashtiring biz ko'rib olaylik dagu portiga kiradilar bular Xo'p. Dagu porti qaysi biri ekan <coughs> o'zi undan oldin nima dedingiz <coughs> bohay <-hai. coughs> bahay ko'rfazi mana shu bo'lsa kerak demaymchi bahay ko'rfaz yo mana shu yo bunisida chunki mana ikkita ko'rfaz turibdiyu yo bu bir ming sakkiz mana shu menimcha shu bahay ko'rfaz chunki boshqa ko'rfaz bu yerda ko'rinmayapti <coughs> <ya> ko'rfaz chiqmayapti <coughs> boshqa yo <ya> ko'rfazlar ko'p endi <coughs> yoki pastroqda makaoni oldimikan balki bo'lishi ham mumkin chunki ko'rfazlar rosa ham ko'p ekanda bu yerda mana yo'q bu bir ming sakkiz yuz qirq demak g'ayratxo'ja demak yuqoriga ko'tarildi o'sha yuqorida o'sha yuqorida chunki bir ming sakkiz yuz qirqinchi yil bo'layotgan bo'lsa demak o'sha o'shay to'xtang qirqinchi yil deyapsizmi ha qirqinchi yil avgust a avgust demak mana bu yuqoriga ko'tarilamiz nurbek avgust ha mana mana qirqinchi demak mana shu ekan mana mana to'g'ri katta to'g'ri xullas ana shu korfazga bostirib kiradilar va bir nechta nimalarni egallashga muvaffaq bo'ladilar dagu da forti bu mamlakatni ha o'sha yozib qo'yibdim ha bu nemischa karta ekan ha bo'ldi tushunarli shuning uchun tushunmayapmiz ekan dagu fortiga langar tashlaydilar bu fort mamlakatning eng katta shaharlaridan biri bo'lish bo'lgan e, tanzin yo'lini yopib turardi ha ana pekinga e ozgina qoladidi' to'ppa to'g'ri pekinga e, juda yam yaqin kelib qolgandi inglizlar varvarlarning munchalik yaqin kelib qolgani ya'ni poytaxtga yaqin kelib qolganidan qo'rqib ketgan imperator elyot bilan muzokaralarni boshlash uchun o'z vakilini yuboradi imperator qo'rqib ketdi bularni bir tiyinga olmayotgandiku varvarlar xitoy uchun bu to'rt ming odam bilan xitoyni butun bir imperiya o'ylab ko'ring vahaybat imperiya bu ya'ni kichkina imperiya emas imperator o'takasi olinib ketgandan eliyot bilan muzokaralar boshlash uchun o'z vakilini yuboradi muzokaralarni chijili provinsiyasi markaziy poytaxt provinsiyasi deyiladi noibi sishan degan odam olib boradi hmm. sishan ee, sishan mana e, shu nimani olib boradi ya'ni muzokaralarni boshlash uchun o'z e, nima olib bor eliot unga lord palmerstonning notasini topshiradi ya'ni boyagi lord palmerston, top yani, Boya palmerston e, talablarini topshiradi tasavvur qiling bu talablarda shunday so'zlar bunday talablar bor bu edi g'ayrat xo'ja e, ya'ni ingliz talablarini qarang ingliz hukumatini ta palmerstonning talablari yo'q qilingan afyunning pulini to'liq qoplab berasan jinoyatchilar barcha zarar ko'rgan ingliz kompaniyalari va savdogorlarini yo'qotishlarini to'liq qoplab to'lab berasan xitoyning gunhan kompaniyasi qarang inglizlar bilan savdo sherik xitoyning gunhan gunhan kompaniyasining zararlarini qoplab berasan deyapti xitoyga shuningdek ingliz kommersantlaridan kechirim so'raysan to'liq hammasidan ayniqsa charls elliotdan alohida kechirim so'raysan <laughs> boyagi <ge, xt>, imperator <laughs> chiqarib yuborilgan alohida kechirim so'raysan e, bundan tashqari angliyaga kontributsiya sifatida xitoy qirg'oqlari bo'ylaridagi bir nechta orollarni topshirasan va londonga harbiy xarajatlarga ketgan pullarni to'liq qoplab berasan <laughs> bu yer bilan bitta qilib tashlayaptimi butunlay tasavvur qiling qanaqa ka shartlarni qarangda xullas imperator bu varvarlardan qutulish uchun tezroq yani poytaxtdan uzoqlashtirishni istaydi va imperator o'sha boyagi vakili sishanga inglizlarning barcha talablarini bajarishni buyruq beradi nima desa ko'l faqat shu yerdan ketsa bo'ldi mana ana monarxiyaning nimasida asl yuzi chiqib jang qilmaysan bundan ko'ra ha xalqni boshlab yana ixtiyor aka qizig'i bu portga to'rt mingtasi kirmagan ha <laughs> u bir qismi kelgan bir qismi bo'lsa ikki yuz uch yuzta kelganmi xudo biladiu va bularga talab qo'yyapti qarang xullas xitoy bu yerda imperator vaqtdan yutishni ham balki mo'ljallagan bo'lishi mumkin tezroq albatta tezroq shular ketsin deyaptida va xitoy imperatorning shartlaridan yana bittasi muzokaralar guandunda guandunga ko'chirilishi shartini aytadi bu yerda guandun qaysi pasti o'sha guanjoda yo'q kichkinalashtiring xaritani shu guandunga ko'chirilish talabini ham aytadida imperator o'sha guandun bu o'sha guanjoda ha h yo menimcha mana mana shu yer ha shunday xullas bu imperatorning va'dasiga ishongan elliyot ingliz eskadrasini janubga qaytarib olib ketadi ya'ni chiqadida boyagi ko'rfazdan pastga qarab ketadi imperatorning buyrug'i bilan xitoy britaniya bilan savdo aloqalarini tiklaydi hatto afyun savdosiga ham to'liq ruxsat beradi lin qarang boyagi vatanparvarni endi nima qilyapti linu boyagi mana shu tepasida turuvdiku nima butun angliya afyuniga qarshi li barcha vazifalardan ozod qilinadi va bechoraning bo'yniga hamma ayblar ilinib surgunga yuboriladi vatanparvar inson a aaa hammasiga sen boshlading urushni sen qilding kimgadir to'nkash kerakku va haligi bechorani o'sha surgunga jo'natib yuborishadi bir ming sakkiz yuz qirqinchi yilning dekabrida guanjjoda ingliz xitoy muzokaralari yana jonlandi sishan shan lyanguan ya'ni guandun va guansu provinsiyalarini o'z ichiga olgan lyangun lyanguan provinsiyasiga noyib qilib tayinlandi qarang bu nurbek biroz pastga tushirasiz guandun pasti ha pastda xaritani bizga janubini ko'rsatasiz olib chiqing <coughs> ha mana mana shu mana guandun ha mana qarang mana shu inglizlar bilan muzokaralarni olib bor muvaffaqiyatli olib bording deb bunga butun bir provinsiyani noyibligini topshiryapti ya'ni lisushanni surgun qilyaptida bunga barcha katta vakolat qaysi qaysi provinsiyalar guandun va guansu provinsiyalarini o'z ichiga oladi mana shu ikkita provinsiyani birlashtirib uh, boyaginga noiblikni topshirilyapti xullas lord palmerstonning barcha talablari qabul qilingan edi ammo faqat bittasidan tashqari ya'ni angliyaga rasman gonkong orolini berish rad etiladi hmm. inglizlar gonkongni so'rayapti o'sha paytda buni rad etadilar biroz vaqtdan keyin imperator azaliy jasurlik qaytdi imperatorga jasur <laughs> bo'lib qoldi bir payt imperator birozdan keyin u jasorat otiga minib inglizlarga yo'q qilingan afyun uchun pulni to'lashdan ham bosh tortdi gap mana shu yerda ekanda de, nima uchun men pul to'lashim kerak mayli <laughs> <laughs> boshqa kechirim ham so'rashim mumkin lekin nimaga endi men pulni qaytarish qarang <laughs> pul <yamam> de. yomon <laughs> narsada jigardan bo'ladi bo'ladid e, xullas afyun uchun pul to'lashdan bosh tortadi va orollarni ham berishni istamaydi va guandunga qarang yirik qo'shinlarni tortishga buyruq beradi <laughs> ya'ni katta qo'shinlarga bunga javoban inglizlar inglizlar endi bularni nima ingliz parlamentida juda katta nima debatmi shunda mana o'sha yovvoyi sharqliklarga ishonishni oqibati dei ular o'sha yerda bombardimon qilish kerak pekinga e bostirib kirish kerak deb turli xil gaplar nima bo'ladi Hmm. umuman bularga ishonch yo'q imperatorga urushni to'liq davom ettirish kerak degan nimalar kelib chiqadi bir ming sakkiz yuz qirq birinchi yilning yanvarida chuanbi fortini ular inglizlar hujumi bilan oladilar ho'p oh, demak qirq yani birinchi yilqir birinchi yil pastni ko'rsating nurbek mana bu emasmikan yo qirq bir mana bu oktyabr oktyabr a nurbek xaritani kichkinalashtirasiz mana qirq bir qirq birinchi yil yanvar uh -huh. pastroqda edi -de. mana shu bo'lsa kerak a mana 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 qarang ho'p mana qirq birinchi yil yanvar mana to'ppa to'g'ri mana bu gonkong aha bu makao aha o'sha nimani chuambini ular e, nimani inglizlar hujum bilan oladilar bu fort chuju sian daryosidan guanjouga chekinish yo'llarini uzib tashlashga e, muvaffaq bo'lingan edi inglizlar humen fortiga hujumni davom ettiradilar humen fortiga e, uh hujumni davom ettiradilar Iı, bu xabarni eshitgan imperator yana angliyaga yigirma to'qqizinchi yanvar kuni urush e'lon qiladi shuncha gapdan keyin <laughs> <laughs> ke, xitoy imperatori yana urush e'lon qilyapti va guandunga qo'shimcha kuchlarni yo'llay boshlaydi <laughs> bu payt o'takasi yorilib ketgan sishan shan boya si shanb muzokara olib bordiku sishan o'takasi yorilib ketadida yana ellot bilan muzokaralarni davom ettirishga keladi shoshilinch tushunmadim imperatordan so'ramasdan chunki bu katta narsalarni oldiku yo'qotib qo'yishni istamayaptida qarang bu yerda qanaqangi manfaat insonni manfaatiaxsiy shaxsiy manfaat sishan ello bilan uchrashadi va muzokaralarni davom ettirishga qat'iy turib oladi inglizlar ham qat'iy turib oladi va sishanga barcha shartlarga ko'nishga majbur bo'ladi bu sulh shartnomasi tarixga chuanbiy shartnomasi sifatida kirgan hayrat hayratijaim chuanbi degan joyda shartnoma bo'lganda bu yerda menimcha mana shu atrofdada chuanbi bu yerda ha bormikanun deb yozilgan ha, ha shundayaa shu yerda ana shu cuanbi degan joyda inglizlar bilan o'sha chuanbi konvensiyasi deb ataladi qarang bu boyagi e, sishanning ablahligini qarang imperatorga go'yoki e, inglizlarni to'liq shartlarini bajar e, e, xuddi siz aytganday shartnoma qildim deb e, aldaydi imperatoryinku oyinku <laughs> haqiqata shasiy manfaatlarni vatan manfaatlaridan ustunqdi <laughs> shunday ko'rdingizmi boyagi vatanparvarni e, surgun qilyaptida bir qayerdagi nimani e, adolat qo'yyapti oradan biroz o'tib imperator yolg'on haqida xabarni eshitadi işte. <gazab da, e, büyüredi, e, va g'azab otida imperator sishanni hibsga olishga buyuradi va qatl qilishga buyuradi va chumbi konvensiyasi avtomatik o'z kuchini yo'qotadi va urush davom etadi bir ming sakkiz yuz qirq birinchi yilning fevralida harbiy harakatlar yana boshlanib ketadi va britaniya qo'shinlari shturum bilan xumen fortini egallaydilar e, bir ming sakkiz yuz qirq birinchi yil fevralda humen forti demak qirq uh, birinchi yil fevral mana birinchi mana birinchi birinchibo'yogan urush's o'sha yerda şer, demak o'sha yerda xumen uh, fortini egallaydilar shu uh, bilan birga inglizlar o'z garnizonlarini chjo shuandn evakuatsiya qiladilar oradan uch oy o'tib guandundagi qo'shinlarga rahbar qilib tayinlangan imperatorning jiyani ishan degan odam uh, boshqa provinsiyalardan to'plangan qo'shinlarni jamlab qarshi hujumga o'tadi ishan bu haqiqatdan jangovar odam edi jiyani ishan guanjo fortini qarang hatto shimoldan qisib egallashga ham muvaffaq bo'ladi hmm. ammo inglizlarning o'sha şey, kar, qattiq qarshiligi ishan qo'shinlarini koşul, tormor qiladi ishan qo'shini tormor bo'ladi va ishan o'z qo'shinlari bilan qal'a ichkarisiga kirib qamalib oladi guanjoa britaniya e, floti zambaraklardan fortni tinimsiz o'qqa tutadi va inglizlar hatto suv chuchuk suv yo'llarini ham yopib qo'yadilar fortga kiradigan e, qat'iyat va qat'iy o'sha himoya ham ishanga yordam bermaydi afsuski u yerda ocharchilik suvsizlik boshlanadi va ishan yigirma oltinchi may kuni sulh so'rashga majbur bo'ladi va xitoy garnizoni uchun tovon to'lash majburiyatini ham oladi shartnomaga ko'ra xitoyliklar qo'shinlarini fortdan olib chiqib ketishi va qal'ani inglizlarga topshirishlari va ularga yirik miqdorda kontributsiya to'lash shartlarini ham qabul qiladi barcha talablar bajarilgach harbiy harakatlar vaqtincha to'xtatiladi ya'ni o'sha ishan pulni to'ladi inglizlarga va e, kontributsiya to'lagandan keyin o'z qo'shinlarini olib chiqib ketdi pekindagilar urush tugadi deb xomtamo bo'layotgan edilar bo'ldi endi urush tugadi inglizlar endi o'ziga öz, keldi. nafas rostlash ular o'z qo'shinlarini qirg'oq bo'ylaridan olib keta boshlaydilar va inglizlar bilan savdo sotiqni yo'lga qo'yib yuboradilar hatto ammo londondagi karshalolarga bu g'alaba kamday tuyuldi va ular shunchuanbi e, konvensiyasini ratifikatsiya qilishdan qilmaydilar ular xitoyga bo'lgan munosabatlarni tubdan qayta ko'rib chiqish kerak deb hisoblaydilar bu xitoylar bilan pachakalashib o'tirish kerak emas deb hisoblaydilar bu yerni to'liq mustamlaka qilish kerak degan fikrga ham keladilar hatto ammo xitoyni baribir hech kim mustamlaka olmasdi u bahaybat mamlakat u keyingi ikkinchi afyon urushida ko'ramiz a nima uchun xitoyni ular to'liq mustamlaka qila olmadilar yanzi britaniya xitoyga qudratli zarbani yanzid boyagi birinchi operatsiya bori o'sha yerdan berishga qaror qildi yanzid daryosining quyi oqimidan berib buyuk kanalni kesib tashlash rejasini tuzadilar bu bilan inglizlar pekin va chijilin ya'ni markaziy provinsiyalarni to'liq uzib tashlashni maqsad qiladilar keyin esa tyanzin va pekinga hal qiluvchi zarbani berish va xitoyni to'liq taslim qilish kerak deb aytadi ingliz e, hukumati bu maqsadlar uchun angliya e, yangi ekspeditsiya qarang yana boshqa qudratliroq ekspeditsiya diplomat va general genri pottenjer boshchiligidagi desant qo'shinlari bilan e, katta flotni osiyoga yuboradilar e, pottinjerni ham ko'rsatib yuboring bir ming sakkiz yuz qirq birinchi yilning avgustida yangi ekspeditsion kuchlar futzyan qirg'oqlariga kelib desant tushiradilar va gulyanyuy orolidagi semyanya fortini va butun shaharni egallab oladilar avgust qirq birinchi yil <imkis> avgust bir ming sakkiz yuz qirq birinchi yil avgustda e, boyagi ekspeditsiya angliyadan kelgan ekspeditsiya desant tashladida e, samenya se, e, fortini va butun shaharni egallab qoladilar sentyabrda esa inglizlar co shuan arxipelagini ar yana to'liq egallaydilar boya chiqib ketgan joylaridan yana to'liq egallaydilar olti kunlik ayovsiz janglardan so'ng inglizlar arxipelagni zabt etadilar janglar bilan chijesan provinsiyasiga tushgan britaniya qo'shinlari chihenhay quen... va nimbo shaharlarini jangsiz egallaydilar nimbo tepadagda mana ha to'xtang to'xtang sal nimbo shaharlarini jangsiz egallaydi oh, ha ana shu o'sha shaharlarni jangsiz egallaydilar cyanxay qarang chijensan provinsiyasini to'liq qaytarib olish uchun endi imperator yana bitta jiyani idzin degan jiyanini boshchiligida katta qo'shinni yuboradi xitoy hali taslim bo'lmayapti ha. ana shu jiyanini idzinni yuboradi ammo bu qo'shinlar ham inglizlar tomonidan tormor qilinadi yaqinlashtirmay urib tashlayapti yaqinlashi ham kavaleriya bilan ingliz kavaleriyasi bilan bu janglar suratlari ham bor edi ammo bu e, o'sha qo'shinlar ham tormor qilinadi bir ming sakkiz yuz qirq ikkinchi yilning mart oyida xitoy qo'shinlari to'liq e, nima deydi qarshiligi sindirilgan edi xitoy va britaniya o'rtasidagi urush xitoy qirg'oqlariga qarang xitoy hali urushni davom ettirmoqchi ham bo'lgandir balki ammo o'sha qirq ikkinchi yilning martida xitoy qirg'oqlariga endi fransuz eskadrasi bilan amerika qo'shma shtatlari eskadrasi keladi ular ham qiziq qiziqyapti bu urush nima bo'lyapti dola xuddi katta pirogni inglizlar yemoqchiku unday katta tortni ular quruq qolmaylik u yerda nima bo'lyapti balki bizga ham ulush bordir deganday qarang xuddi quzg'unga o'xshab boyagi xomtalash qilish uchun e, e, fransuz floti bilan aqsh floti e, keladi va xitoy albatta mag'lubiyatni e, tezlashishini ko'rsatdi agar bular urushga kirsa xitoy tamom degan edi pekindagilar nihoyatda tushkunlikka tushib tüşk qoldilar va ular inglizlar bilan yangi muzokaralarni boshlashga qaror qildilar ammo genri potenjer muzokaralarni boshlashdan bosh tortdi inglizlar endi yo'qda hech qanaqa muzokara bo'lmaydi u londondan olgan topshirig'i yanzi va buyuk kanalni egallamaguncha hech qanaqa muzokaralar bo'lmasligini qarorini beradi ya'ni e, londondan boyagi topshiriq olingan kanalni to'liq egallash o'sha kanalni egallash va pekinga boradigan yo'lni kommunikatsiyani uzib tashlash may oyida inglizlar kelgan qarang yetti oy bo'lganda chopu qal'asini qarshiligini sindirib ha ana pu qal'asini qarshiligini e, sindirib u shaharni ham egallaydilar jangovar e, harakatga endi tyansu provinsiyasiga ko'chdi iyun oyida shiddatli janglardan so'ng inglizlar e, nima deydi usun degan joyni ham egallaydilar e, baoshan va shanxay esa hatto bitta o'q ham uzilmay qo'lga olinadi qarang shanxay aha shanxay hatto bitta ham o'q uzilmasdan inglizlarga taslim bo'ladi biroq sunan qattiq qarshilik ko'rsatadi mana shu yaxshi nima qarshilik ko'rsatadi baribir hamma shaharlar ham jangsiz taslim bo'lavermaydi va Ve inglizlar uni aylanib o'tadilar hatto qarang hatto ololmaydi inglizlar demak qarshilik ko'rsatsa bo'lar ekan bo'larkan hayratoj va yuqori yansiga qarab yura boshlaydilar iyul oyining o'rtalarida inglizlar yanzining buyuk kanal bilan kesishadigan joyiga chiqdilar ular amalga boyagi operatsiya demak to'liq amalga oshdi natijada ular guanjoni jangsiz egallaydilar bu bilan inglizlar pekinga boradigan oziq ovqat va kommunikatsiya yo'llarini kesib tashlagan edilar ikki kunlik qonli jangdan keyin yanzidan yanzidan kirib borgan qarang yirik shahar ya'ni o'sha şey yanzi yanziga yaqin yirik e, yanzi kirib boradigan joyga joylashgan cena cay, shahrini ham egallaydilar va bu bilan ular buyuk e, nima deydi e, kanalning janubiy qismiga chiqdilar imperator kanali ha ha biroz kichkinalashtiri o'sha imperator kanali buyuk kanal deb ataladi y nima sababdan bu muhimligini ko'rsatish uchun bo'ladi demak mana bu pekin shahri beyjing de pekin shahri mana bunga yaqin joylashgan mana kanal buyuk kanal yoki imperator kanali nemischada bu kayzer kanali deyilarkan shunday demak mana buyuk kanal va mana nima dediiz shenjan sha ha znja mana shu shahar bu kanalning boshlanishii boshlanish inglizlar mana shuni uzib tashladi ko'rdingizmi nima uchun bu kanal muhim chunki bilasiz xitoyni butun oziq ovqat butun katta kattanasi janubdaku hammasi shimolga ketadi oziq ovqat mahsulotlari boshqa mahsulotlar undan tashqari portlar qarang hamma savdo sotiq ham asosanshu e xitoyning asosan mana shu qismi faol bo'lgan ekan haq endi uyoq bilasizku hosil hosilsiz yerlar hamma gap ay bu yerd'l shunday asosiy nimalar shu yerda aholi ham shu yerdaka hozirgi hozir ham shunday shunday xullas inglizlar deyarli amma o'zlarining nimasiga erishgandilar ya'ni yan ular kirib bordilar sin sulolasining muzokaralarni boshlash haqidagi yalinishlariga qaramasdan inglizlar qarang sin sulolasi yalinyapti hatto inglizlarga iltimos muzokaralarni boshlaylik deyapti ammo pottinjer hech qanaqangi muzokaralarga ko'nmayapti va avgust boshidan nankinga yaqinlashadi bu xitoyning qadimgi poytaxti nankin Yeah. bu xitoyning qadimgi janubiy poytaxti inglizlar nankinga e yaqinlashadilar ingliz qo'shini nankinga e, hujum qilishga tayyorlana boshlaydi aynan xitoyning janubiy poytaxti devorlari ostonasida imperator o'sha e, şey, emissarlari keladida ya'ni imperatorning e, vakillari keladida siuni va imbu deganlar e, to'liq taslim bo'lish shartlarini pottenjerga olib <laughs> qarshisiga chiqadilar ya'ni tamom xitoy taslim bo'ladi degan e, nimani olib chiqadi pottenjerni oldiga otinja xitoy imperiyasini angliyaning shartlarini o'sha yerda turib диктовать qiladi yozdiradi o'sha yerdan turib 1842 yilning avgustida britaniya flotining Cornwall skemasida nankin shartnomasi ya'ni nankin sulhi tuziladi o'sha nimani ham ko'rsatib yuboring nurbek Cornwall kemasida tuzilgan sulh shartnomasi katta qilib rasmiy tashlangan mana shu yerda Cornwall skemasida Uh, angliya uh, birinchi afyun urushi uh, yakunlandi urush oqibatlari ya'ni nima oqibatlarga olib keldi uh, birinchi afyun urushi britaniya imperiyasining xitoy ustidan g'alabasi bilan to'liq g'alabasi bilan yakunlandi ya'ni e'tirof etildi xitoyning o'zi e'tirof etdi nankin sulhiga ko'ra g'ayratxo'ja yani nankin uh, sulhiga ko'ra uh, tasavvur qiling men bu nimaga butunlay hayratlandim sin imperiyasi britaniyaga o'n besh million lyan kumush o'sha davrdagi yigirma bir million dollar miqdordagi kontributsiya to'lab beradi yigirma bir million dollar tasavvur qiling ruslar oradan yigirma yildan keyin alyaskani yetti yarim millionga sotgan men shunga shunisiga hayratda qoldim demak xitoy nihoyatda qudratli bo'lgan ekan puli ko'p bo'lgan ekan o'ylab ko'ring alyaska yetti yarim millionga sotilgan <laughs> u yigirma yildan keyin bu bir ming sakkiz yuz qirq ikkinchi yil xitoy yigirma bir million dollar kontributsiya to'layapti britaniya imperiyasiga mana yo'q yana bitta surati bor edi o'sha boyagi nimalar bilan tushgan mana shu stolda o'sha muzokaralar olib borilganda ha kemadagi kemadagi <coughs> <coughs> ha shunday xafa bo'lib yuraverasan to'ppa to'g'ri bu shartlardan tashqari qarang xitoy hukumati boyagi to'liq shartlarni bajarishga majbur o'sha eloda kechirim so'rashlar hammasi <laughs> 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 qoplab berishlar bundan tashqari e, angliya e, angliyaga xitoy portlari to'liq ochiladi endi bitta port emas barcha portlar angliya savdosi uchun ochiladi va gonkong ham angliyaga topshiriladi xitoy portlarini esa e, ingliz mahsulotlariga to'liq yo'l ochib berishga majburiyatini oladilar birinchi afun urushi xitoy uchun nihoyatda musibatli oqibatlarga olib keldi nihoyatda musibatlarga olib keldi xitoy ich iç ichidan chirib to'kila boshlashni boshlaydi mag'lubiyat xitoy bozorlarini yevropa saltanatlariga savdo sotiq uchun yo'lni ochib yubordi ochib yubordi haqiqatdan eng yomoni afyun giyohvandlik moddalariga nihoyatda keng yo'l ochildi afyun endi to'liq xitoy bozorlariga kirib boradi va xitoy jamiyatini katta qismi giyohvand kashandaga aylanadi endi ikki million emas undan ham ko'p million million odamlar giyohvand modda kashandasiga aylandi shunchalikka borganmi bu qo'shtirnoq chidagi oliy janoblar hatto g'ayratxo'ja bitta hayratda qoldim men hatto ular endi inglizlar borku u giyohvandlik moddani tashib kelishga ham erinadigan bo'ldi hindistondan ular shu yerni o'zida ekanmiz dedi xitoyning o'zida yetishtiramiz narkotik moddalarni va uni o'sha boyagi o'zlarining nazorati ostida ya'ni xitoy dehqonlarini ishlatadi xitoy yerlarini ishlatadi lekin o'zlarini nazorati ostida va ularga sotadi va ularga sotadi foyda ularga foyda kattasi xitoy e, boyagi kumush kümüş, to'plagan kumushlarni hammasini angliyaga qaytarib berdi hisob shunday qildiki inglizlar to'liq tortib oldida butun bergan pullarini mana ana, ana sizga qanday qilib ma'naviyat o'sha masalan biz bilamizki xitoy bir sivilizatsiya qadimiy sivilizatsiya qanday dosh berolmadi mana shu narsaga masalan <sighs> uh, deylik qurol uh, yaroq tushunarli lekin insonlarni o'zi bunga o'tirib qolmaslik uchun xitoy ham uh, aytyapmanku g'ayratxo'ja hammasi boyagi uh, feodalizmning o'sha qoloqlikning oqibati qoloqlik mm. baribir o'sha diktatura qoloqlik baribir chiritib ekan har qanday jamiyatni hatto eng ma'naviy davlatlarni ham qolib ketdiku mana o'rta osiyo ham o'shanday ahvol undan ham battar ediku o'sha paytlar lekin bitta nimasi bor haqiqatdan buni mayli keyin bir ko'rsatuvda qilarmiz afg'on xalqining masalan kurashi ular yengdiku masalan albatta balki u yerda endi bilmay ko'rib o'tamiz hali balki geografik nimalar endi unday desak xitoyda ham geografik nimalar borda relef hamma joydan foydalanish mumkin juda katta ham va aholisi ham juda ko'p ya'ni o'sha davrda har uchinchi inson dunyodagi xitoylikni ular to'rt ming inglizga yutqazib o'tiribdi to'ppa to'g'ri ilm fanni qudrati juda muhimda qarang haqiqatdan kelayotgan odamlarga bir kattaroq zarba bo'lsa qolganlar qochib ham ketadida qochib ketadi qochib ketadi boshida bitta ikkitasi otilsa qochadiku hamma namoyishlarda ham xuddi o'shundayda armiya ham xuddi shunday agar armiya muvaffaqiyat qozonmasa albatta qochishni boshlaydi hatto eng jangovar armiya albatta artilleriyaga qarshi faqat artilleriya kurashadi shunday shunday buni artilleriyaga gvardiyani qo'yilmaydida to'ppa to'g'ri lekin bir marta gvardiyani qo'yishgan inglizlar ha nimada balaklava jangida jangidaaydimku ruslarga qarshi nimaga u endi xato o... e ketib qolgandeyda u yerda o'sha tutday to'kilgan ha u ham undan birozdan keyin bo'lgan ha biroz yigirma yillardan keyin yigirma yillardan keyin yo'q o'n yil o'n yil bir ming sakkiz yuz ellik to'rt ellik besh ellik to'rt ellik beshlarda arillerya tutdek to'kkan to'kib tashlaydidemak bu birinchi va qirq ikkinchi yil bu yakunlandi yakunlandi ikki yil davom etdi va bu urush xitoyning to'liq mag'lubiyati bilan yakunlandi endi ikkinchi afin urushini menimcha keyingi ko'r albatta keyingi ko'rstd ikkinchi afia urushi qanchadan keyin bo'ladi oradan bir n yigirma yillar o'n yillar o'n besh yillardan keyin bo'ladi bir ming sakkiz yuz ellik oltmishinchi yillarda shunday afin urush ikkinchi afina urushi unda bitta angliya emas unda butun yevropa davlatlari aqsh ham qatnashadi unda xitoyni xitoyni butunlay titib tashlamoqchi bo'lishadida shu joyda ko'rishni yakunlaymiz ixtiyo sizga kattakon rahmat kelgusi ko'rsatuvlarda ko'rishgunca salomat bo'ling xayr